Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Ismim Abduhalil. Abduhalil aka, qanchadan beri shug'ullanasiz? MMA'da 6 oydan beri mashg'ulotlar olib boramiz. Alhamdulillah, musobaqalarga, turnirlarga chiqyapmiz. Nechta bo'y o'tkazgansiz? 3ta bo'y o'tkazdim. 3ta bo'y o'tkazdim. 3ovi ham baholasi pobeda. Alhamdulillah. Uchovi ham g'alaba. O'zbekiston qayerdansiz? O'zbekiston Farg'ona viloyatidanman. Farg'ona viloyatidan. O'zbekistonda ham shug'ullanganmisiz? O'zbekistonda ham birinchi trenerim Zokirjon Mirzajonov. Qaltaroqdan uje polni shug'ullanib kelgan. Shug'ullanib kelib, ha. Xudoga shukr, fundament yaxshi bo'lgan ekan, bu yerda qiyinchilik bo'lmadi. Formaga tushib olish, Allohga shukr, yaxshi. Inshaalloh ertaga bo'yingizni kutib qolamiz. Xudo xohlasa. Sizga omad tilab qolamiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Bo'ygacha. Xudo xohlasa, sog' bo'linglar. Ah,
qancha biran? Bir iki.
Davon, Dakavoy. Chapon, Dakavoy, давай. Давай! Thank you.